Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Siz Amerika ovozini tomosha qilyapsiz. Qarshingizda New Yorkdan men Solih Ahyoyev va mening suhbatdoshim 10 yildan beri Wall Streetda faoliyat ko'rsatayotgan, jahonning rivojlanayotgan mamlakatlari bo'yicha iqtisodchi va banker Farhod Naqonboyev. Farhod aka, suhbatimizga qo'shilganingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Solihjon. Qadrli tomoshabinlar, bugun biz suhbatdoshimiz bilan Amerika Qo'shma Shtatlaridagi saylovlarning Wall Streetga ta'siri xususida suhbatlashamiz. Farhod aka, bugun Wall Streetda vaziyat qanday? Bugun va kecha biroz Wall Street indekslari hammasi pastga tushib ketdi, lekin aynan saylov kunini o'zida va saylovdan bir kun oldin bo'layotgan kunlari shu hafta desek bo'ladi. Amerikani butun hamma indekslari iyuldan beri rekordlarni urdi, mana shu oxirgi nechta oylar ichida. Chunki bu haftadan oldin oldindan anchagina tushib ketgan edi. Lekin saylovni birinchi kunlarini natijalariga qaraganda, masalan, o'sha birinchi saylov natijalari e'lon qilish boshlanganda va kun oxiriga kelib kandidat demokratlar kandidati Jo Bayden yutuq nimasi birinchi nimada ketayotgani va ehtimoliy kandidat Baydenni yutishiga nisbatan Wall Street reaksiyasi pozitiv bo'ldi desa bo'ladi. Lekin bundan oldingi saylovdan oldin bo'layotgan kunlarda umuman olganda tashqaridagi investorlar, Amerikani xususan institutsional investorlari da bir ya'ni like mixed reaction desa bo'ladi. Shunaqa sezilayotgan edi, chunki o'zi tarixdan olsa prezident Trump saylovi bo'lgandan beri o'zi Wall Street anchagina Trumpga o'rgangan edi, Trumpga moslashgan edi va kandidat Jo Baydenni kutishini uncha istamagan edi desa ham bo'ladi. Bunga bir o'ziga yarasha sabablari bor, chunki Trump vaqtida shu 4 yil ichida Amerikani butunlay o'sha indeks ham indekslari iqtisodiy sarmoya indekslari Dow Jones, S&P va Nasdaq tarixiy rekordlarga erishgan edi. Lekin farqidaki, siz kutganmidingiz mana shu mavhumlik birjaga mana shunday ta'sir qilishini? Umumiy olganda Amerikani bozori, Amerikani birjani o'zgarishi men o'ylamasdimki, buni to'g'ridan-to'g'ri saylovlarni natijasiga bog'lashi, chunki to'g'ri saylovdan oldin va saylovdan keyin bir necha kun qanaqadir bozorda volatilis bo'ladi, bu tabiiy hol. Chunki investorlar biroz nima deydi, asabiylashadi saylovdan, ayniqsa saylovdan oldin. Lekin oxirgi shu necha bo'lib o'tgan saylovlarni qarasangiz, ertasi kuni saylovdan bo'ladigan bozor reaksiyasini qarasangiz, volatilis qolib bozor yana stabillashadi va joyiga tushib keyin yana o'sish boshlaydi, o'sish rejimiga o'tadi. Chunki kun oxirida Amerikani umuman Amerikani saylovdami, siyosiy hayotida kim hokimiyatga kelishidan qat'iy nazar, demokratlar keladimi yoki respublikachilar keladimi, Amerikaga bo'lgan va Amerikani iqtisodiga va qimmatbaho, xususan qimmatbaho qog'ozlar bozoriga dunyo sarmoyadorlarining ishonchi juda ham katta va bu Amerikani prezidenti respublikachi bo'ladimi yoki demokratchi bo'ladimi, bunga bir katta bir ta'sir bo'lmaydi deb o'ylayman. Chunki Amerikani asos iqtisodi asoslangan mexanizmlari o'sha bo'lib qolaveradi. Farhod aka, shu o'rinda savol, mana shu AQSh iqtisodiyoti qaysi partiya vakili, mana shu yaqin tarixga nazar soladigan bo'lsak, qaysi partiya vakili prezident bo'lgan davrda va qanday rivojlangan? O'sha respublika, respublikachi prezident yoki demokratlardan bo'lgan prezident bo'lgan davrlarni agarda mana shu tahlil qiladigan bo'lsak. Endi bu savolga javob berish juda qiyin, chunki siz albatta aytadi, respublikachilar davrida Amerikani o'sha eng porloq yillari bo'lgan, respublikachilar paytida iqtisod har doim rivojlanib kelgan. Masalan, yakon misol
Ronald Reagan'ni juda ko'p eslashadi, chunki Ronald Reagan'ni aman shaxsan o'ylaymanki, Ronald Reagan Amerikaning eng buyuk prezidentlaridan biri bo'lgan. Ronald Reagan ma'muriyat paytida Amerikani haqiqiy bir yana ham bir bog'ona bir o'sish jarayoniga fundament yaratilgan o'sha payt, balki o'sha vaqtlar sobiq ittifoqni qulashiga balki to'g'ri kelgani bilan bog'liq bo'lganmi, balki Ronald Reaganni qanaqadir olib borayotgan o'sha paytlari tashqi siyosatiga to'g'ri kelgan bo'lganmi, lekin demokratlarni eslasak, ularga quloq solsangiz, demokratlar masalan aytishim mumkinki, Bill Clinton paytida, Clinton ma'muriyati paytida juda katta o'sish bo'lgan, u payt ham o'sha 90-chi yillarga to'g'ri keladi. Lekin respublikachilar masalan aytadiki, Bill Clintonga shunaqa qulay vaziyat kelganki, bu o'sha sharoitni Ronald Reagan ma'muriyati yaratib bergan va Bill Clinton hokimiyatga kelganda uni davom ettirib ketgandi. O'shaning uchun bu savolga bir aniq bir javob berish juda qiyin. Masalan, oxirgi 4 yilni olsak, Tramp ma'muriyati paytida ham Amerikani juda katta o'sishi bo'ldi. Ishsizlik tarixiy bir eng past raqamlarga tushib ketdi. Ishsizlik juda ham kam bo'ldi Amerikada. Amerikan dollari dunyo bo'yicha yana ham baquvvatlashdi, yana ham mustahkamlashdi. Birja o'sishlar, Dow Jones indeksini olasizmi, Standard & Poor's S&P 500 olasizmi, Nasdaq olasizmi, hammasi tarixiy rekordlar bo'lgan. Shuni nimalar ham Tramp vaqtiga to'g'ri keladi. Lekin albatta shu oxirgi yil bu dunyoga kelgan bir juda katta bir katastrofa, bu pandemiya bo'ldi, COVID bo'ldi. Endi buni to'g'ridan to'g'ri Trampga ham bunaqa bir bog'lab yoki Trampni ayblab bo'lmagan bu narsa. Mutaxassis sifatida sizning tahlilingiz, mana shu saylov natijalari, mana bugun biz juma oqshomida gaplashib turibmiz va hamon kim prezident bo'lib saylanganligi rasman e'lon qilinmagan va ko'pchilik hali hamon o'sha kim kelasi 4 yil davomida Amerikani boshqarishi haqidagi tasavvurga ega emas. Va mana shunday jarayonda, mana shu saylov natijalari erta yoki indin e'lon qilinganda Wall Street va umuman Amerika Qo'shma Shtatlari qimmatbaho qog'ozlar bozori qanday reaksiya qiladi, qanday qabul qiladi? Masalan, Biden kelsa nima bo'ladi yoki Trump qolsa nima bo'ladi? Man boya aytib o'tganimdek, men o'ylaymanki, Biden kelsa ham investorlarning reaksiyasi bir turli, ya'ni ikkilama reaksiya bo'ladi, mixed reaction. Chunki bir tarafdan albatta shu oxirgi 4 yil sarmoyadorlar uchun, investorlar uchun juda rekord yili bo'ldi. Lekin ayni holda Biden kelishini ham masalan juda ko'p investorlar, juda ko'p yirik biznes bunga tayyor bo'lgan. Biden kelsa albatta Amerikani tashqi siyosiy tarafda qanaqadir bir barqarorlik yaratiladi deb kutilayotgan bir ezgu niyatlar bor Amerikani katta biznes tarafdan ham, chunki prezident Tramp paytida uni siyosati asosan ichki Amerikani siyosatiga, ichki iqtisodiga, ya'ni Amerikani ichki manfaatlariga qaratilgan bo'lgan. O'shaning uchun uning shiori har doim bo'lib kelgan Make America Great Again degan va bu bir tarafdan ko'p amerikaliklarni o'ziga jalb qilgan shunaqa shior, chunki qachongacha ham bizani Amerikadagi imkoniyatlarni masalan Xitoy kabi mamlakatlarga jo'natamiz deyishgan, chunki ko'p ishlab chiqarish, Amerikani ko'p ishlab chiqarish va xizmat qilish kompaniyalarini ko'p bir qismi borib Xitoyga ko'chirilgan va Xitoy o'sha xizmatlarni Amerikaga ko'rsatib kelgan va bu Trampni bir tarafdan menga shaxsan qanaqadir yoqqan siyosatlardan biri o'sha payt o'z paytida va'da bergan narsasi ustidan chiqqan. Nimaniki va'da qilgan bo'lsa, birinchi bo'lib o'sha narsa aytganlarini o'sha o'zini saylovchilariga aytgan narsalarni ko'rsatish boshlagan. Masalan, kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Menga masalan shaxsan yoqmaydi. Masalan, Meksika chegarasida katta devor quraman degan, bu faqat va'da bo'lib qolmagan, o'sha aytganini qilgan. Lekin masalan,
Xitoyga qaratilgan siyosatda, masalan deydi, qancha Xitoy bizani Amerikani imtiyozlardan foydalanish davom etishiga to'xtatamiz degan, chek qo'yamiz degan, qachongacha Xitoy bizani iqtisodiy imtiyozlarimizdan manfaat ko'rib keladi o'zini manfaatlari uchun va Xitoyni o'sha siyosiy va iqtisodiy gegemoniyasini to'xtatishga, ya'ni sekinlashtirishga Tramp shu oxirgi, men o'ylaymanki, bir oxirgi 3-4 ta oxirgi prezident ma'muriyatlaridan eng anaqa oldinga ketgan va shu gegemoniyani qanaqadir dunyo bo'yicha global miqyosda Xitoyga qanaqadir bir ta'sir ko'rsatishi ta'sir ko'rsatgan prezidentlardan, yakka prezidentlardan biri bo'ladi. Va albatta Tramp ham o'ziga xos qanaqadir bir ko'plar yoqtirmaydigan bir negativ taraflari ham bor. Masalan, ba'zi taraflardan men shaxsan Baydenni deb tanlagan bo'lardim. Baydenni ham o'ziga yarasha Jo Baydenni ham ko'p Amerikaga va'da qilgan va bir ba'zi narsalarni Obama paytida bajarib kelgan va u va'dasidan ustidan chiqqan 8 yil vitse prezident bo'lgan. Masalan, hozir Obama Care deyishadi, masalan, o'sha nima umumiy healthcare o'sha meditsinskiy strahovaniye bo'yicha Obama va Biden ma'muriyati juda ko'p ishlar qilgan o'z paytida. Men o'ylayman, hozirgi oxirgi natijalarga qaraganda oxirgi raqamlarga mana kuzatib boraman. Men o'ylaymanki, prezident Tramp shansi qolmadi deb o'ylayman va har holda mana shu oxirgi qolgan 3-ta nima swing state Amerikada o'sha shtatlar masalan Michigan, Pennsylvania va Arizona Bidenga o'tdi desa bo'ladi va endi hozir savol nimada ketyaptiki, qanchalik prezident Tramp va uning shtabi shuni qabul qilishga va taslim bo'lish degandek o'sha concession deyiladi. Concession e'lon qilishini beklab turibdi va bu jarayon unaqa tez o'tadigan deb o'shanga o'xshamayapti, chunki Tramp o'zi nima deydi, bir yana uni nima taraflardan biri bir warrior, ya'ni ozgina anaqa nima bir qanaqadir o'ziga yarasha o'zini xarakter bor, birdaniga taslim bo'lish yoqtirmaydi, har doim o'sha kim bilandir o'lchakishib har doim ustun kelish istaydigan odam va ko'ramiz endi buni. Men umid qilamanki respublikachilarni establishment, ya'ni respublikachilar partiyalarini o'sha yorqin namoyonlar anaqalari vakillari, masalan Mitt Romney yoki Mitch McConnell kongressdagi va senatdagi vakillari qanaqadir bir o'zini nomzodiga bir ta'sir ko'rsatib o'shani bir chiroyli institutsional Amerikaga xos ravishda o'sha power transition deydi, o'shani taslim bo'lib va Baydenni qabul qilib shu yanvarda bo'lib o'tadigan inauguratsiyaga ko'maklashib va kirib keladigan yangi administratsiya ma'muriyatiga iloji boricha o'sha yordam berib va qo'llab-quvvatlab hokimiyatni Baydenni qo'liga topshiradi. Birja va o'sha birjadagi muhit, birjadagi o'sha prognozlar, birja qanday o'zini tutadi degan fikrdasiz? 2021 yil nima olib keladi o'sha jahon iqtisodiyoti uchun qanday kechadi va o'sha qimmatbaho qog'ozlar bozori 2021 yil mana shu qimmatbaho qog'ozlar birjasi uchun qanaqa keladi degan fikrdasiz? Avvalambor men o'ylayman bu yilgi birja indekslar indikatoriga juda katta ta'sir saylovlar emas, COVID va umuman o'sha pandemiya sharoit juda katta ta'sir ko'rsatdi deb o'ylayman. Lekin bunga qaraganda COVID ga qaramasdan
martda boshlangan o'sha eng katta pastga qarab qulayish jarayoni Amerikani indekslari bo'yicha yozligicha davom etgan bo'lsa, lekin yozlarda shu iyun-iyuldan boshlab yana birjalar o'zini o'sishni boshlagan va men o'ylaymanki, yilni Amerikani asosiy indekslari katta YouTube deb har holda katta bo'lmasa ham, lekin yutqazmaydi va YouTube bilan bekitadi deb o'ylayman. Va saylovlar natijasi bunga bir qanaqadir ozgina bir ta'sir ko'rsatsa ham, men o'ylamaymanki, boy aytib o'tganimdek, saylovlar rasman bitdi va yangi prezident e'lon qilingandan keyin bozorga yana stabilizatsiya kiradi va bozor stabilizatsiya stabilizirovatsiya qilib yana o'sishni boshlaydi. O'zi an'anaviy yilning oxiriga qarab Amerikani ko'p yirik fondlari o'zini yillik kitobini bekitadi va yil davomini qilgan o'sha daromadlarini saqlab qolish uchun bir qanaqadir bir keskin harakatlar qilishga qilmaslikka harakat qiladi va o'sha YouTube'larni ushlab turib, yilni o'sha YouTube bilan bekitishga harakat qilib, o'shanga harakat qilishadi deb o'ylayman va o'ylaymanki, umuman Amerikani asosiy indekslari Dow Jones, S&P, Nasdaq yilni COVID-ga qaramay va Amerika saylovlarining qanaqa bo'lib tugashidan qat'iy nazar mastan turib, men o'ylaymanki, bilan bekitadi deb o'ylayman. Men boy aytganimdek, birja o'zini yo'li bilan ketaveradi, o'zini bozor mexanizmi bilan ketaveradi. Men yana qaytarib aytaman, qanaqadir bir volatilnost bo'ladi bozorda. Volatilnost saylovdan oldin ham bo'ldi. Masalan, Tramp birinchi saylanayotgan paytida 4 yil avval ham juda katta volatilnost bo'lgan, lekin saylangandan keyin buni investorlar yaxshi qabul qilgan va qanaqadir umidli bog'lagan Tramp bilan va bozor indeksi mana bunday qilib o'sib ketgan, tarixiy rekordlarga, tarixiy rekordlarni va Amerikani o'sha iqtisodi ham va investorlar jamiyati ham va umuman Wall Streetda shunaqa bir resilience bor, ingliz tilida resilience degan so'z bor, o'zini har bir sharoitga o'zini moslashtiradigan. Chunki nimaga kunning oxirida investorlar ham, Amerikadagi investorlar ham, dunyodagi investorlar ham baribir Amerikani institutlariga, Amerikani siyosiy mexanizmiga kim kelishdan qat'iy nazar, prezident kim bo'lishdan qat'iy nazar, Amerikani o'sha mexanizmi o'zidan ketaveradi va bunga investorlar tomonidan ishonch bo'ldi. Mana ko'rasiz, hozir bu saylovda ham, saylovdan oldin bir-biriga juda ko'p nima deydan o'zbekchada kir yoki nimasi Trump ham Bidenga qarab sochgan, Biden ham Trumpga qarab sochgan. Saylovlar o'tadi, inauguratsiya o'tadi, yana bir-biri bilan gaplashib, yana bir-biri bilan muloqotlashib, hamma narsa esdan chiqib ketadi. O'shaning uchun Amerikani yaxshi tarafi ham shundaki, Amerikada o'sha demokratik institutlar bor. O'sha yillar davomida, asrlar davomida shakllanib kelingan Amerikan institutlari, o'sha jamiyat va demokratiya har doim o'sha Amerikada checks and balances degan narsa bor. Bir-birini o'sha nima qilib keladi, balans qilib keladi va o'sha chegaradan bir-birini hech qachon o'tkazmaydi va dunyodagi eng o'sha funksional demokratiya va eng yakkol demokratik jamiyat men Amerikada deb bilaman, chunki ko'p mamlakatlarni ko'rganman, ko'p mamlakatlarga borganman. To'g'ri, ko'p joylarda Amerikani nima kritika qilishadi yoki qaysidir bir taraflari yoqmasdi, lekin men o'ylaymanki, bu narsa yana o'tib ketiladi va 2021-yilda ko'rasiz, hamma narsa o'sha yana bir tekis 4 yil, ya'ni yangi o'sha ma'muriyatni xuddi o'sha bo'lib o'tganda o'sha birjada mana hech qachon bir yangi ma'muriyat kelganda birdaniga orqaga tushib ketib qolmagan, tik sekin bo'lib yana yangi rekordlar bo'lib ketaveradi deb o'ylayman. Keyin yana bir narsa qaytsak, yangi kirib keladigan ma'muriyatni siyosati qanchalik O'zbekistonga ta'sir bo'ladigan, o'shani ham bir annaqa gapirib o'tmoqchi edimki,
masalan O'zbekistonga qaratilgan Amerikani oxirgi 1-2 yilda shakllangan siyosati, xususan O'zbekistonda ham yangi o'zgarishlar bo'lib, bu prezident yangi prezident kelib, Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin ham Amerikani tashqi siyosati, O'zbekistonga qaratilgan siyosati ancha keskin o'zgargan va juda ham bir yaqinlashish jarayonlari boshlangan va shu bir necha yilga ko'rib chiqilgan O'zbekistonga qaratilgan siyosati oxirgi shu 1-2 yil ichida e'lon qilindi va shu siyosatni, O'zbekistonga qaratilgan siyosat shakllanishida o'sha davlat departamenti va tashqi siyosat bilan shug'ullanadigan Amerikani institutlari, ya'ni Kongressdagi qo'mitalari, Senatdagi qo'mitalari shakllantirdi va Oq uyda o'sha sobiq ittifoq bilan shug'ullanadigan mutaxassislar, o'sha departamentlar shakllantirdi va men o'ylaymanki, O'zbekistonga o'sha O'zbekiston bilan yaqinlashish siyosatiga siyosat davom etadi deb o'ylayman, chunki O'zbekistonga tayinlangan, yaqindagina tayinlangan, o'tgan yil adashmasam tayinlangan elchi ham Daniel Rosenblum. U ham men bilishimcha u karyerni diplomat, ya'ni davlat departamentida ko'tarilgan, o'sgan odam va Amerikada shunaqa bir narsa borki, qaysi bir mamlakatlarga saylov o'tgandan keyin political appointee deyiladi. Buni o'sha siyosiy tayinlov, ya'ni masalan qaysi bir partiyaga yaqin bo'lgan bir shaxsni umuman masalan diplomatik tajribasi bo'lmasa ham, masalan biznesdan chiqqan yoki bankdan chiqqan bo'lsa ham, u agar prezidentga yaqin, yangi saylangan prezidentga bir yaqin bo'lgan bo'lsa yoki o'sha partiyaga yaqin bo'lib donor bo'lgan bo'lsa, bir qaysidir jarayonlarda Amerikada o'sha political appointee qilib o'sha shaxsni qaysidir mamlakatga elchi qilib tayinlash ham bir oddiy hol Amerikada. Lekin masalan O'zbekistonni misolida esak bo'ladiki, O'zbekistonning elchisi, bu Amerikani elchisi, bu karyerni diplomat va bu unaqa bir siyosiy tayinlov bo'lmagan va men o'ylaymanki, Amerikani O'zbekistonda olib boradigan siyosati davom etadi, yaqinlashish va O'zbekistonni qo'llab-quvvatlash siyosati yana ham davom etadi deb o'ylayman. Katta rahmat va suhbatimiz yakunida so'nggi savolim, siz uchun, shaxsan siz uchun saylov 2020-yil qanday kechdi va qanday siz uchun ahamiyatga ega va uni siz qanday baholaysiz, qanday o'tdi siz uchun va sizning oilangiz uchun? Umuman olganda 2020-yil nafaqat saylovlar jarayonidan umuman olganda 2020-yil qanaqadir bir qiyin yil bo'ldi desak bo'ladi, chunki bu covid ham aralashdi, odamlarni o'sha hayot stili, ya'ni lifestyle, ishi, kimlardir ishini yo'qotgan, kimlardir ishini o'zgartirgan, kimlardir haqidir borolmay qolgan, chegaralar bekildi. 2020-yil og'ir keldi, lekin shunda ham bo'lsa, xudoga ming shukrki, hammamiz tinch omonmiz va mana bu saylovlar ham mana o'tib bo'ldi. Hamma anchadan beri kutgan edi, qanaqa bo'larkin deb. Saylov ham bir qanaqadir bir o'ziga yarasha bir jarayon bo'ldi, chunki bu yili ko'plar juda ham o'sha siyosiy aktiv bo'ldi va nima sotsial tarmoqlarda ham umuman olganda shu qatti ko'rmasangiz ham shu Amerikada ham faqat shu gap bo'ldi, saylov saylov saylov, yo Tramp yo Bayden. Men o'ylaymanki, men uchun bu saylov Amerikadagi birinchi saylov emas va men uchun bu saylov oldingi saylovlar qatori o'ziga xos o'sha yana o'sha yo'lda bo'ldi va men o'ylaymanki, masalan 2000-yilda bo'lgan saylov ham prezident Bush bilan Albert Gore orasida ham bir qanaqadir juda katta oxirgi kechgan bir saylovdan keyin yana bir 40 kuncha o'sha mahkama sud jarayonida saylovlarni o'sha tortishmalari bo'ldi. O'ylaymanki, umid qilamanki, bu galgi saylov bunchalik cho'zilish, bunaqa bir oylab 40 kunlab bunaqa cho'zilib ketmasa kerak deb o'ylayman va respublikachilar buni tan olib va
o'ziga xos amerikani o'zini an'analariga xos bir darajada o'shani bir nima g'urur bilan qabul qilib va chiroyli o'sha transition periodini yengib kirib keladigan ma'muriyatga qo'llab topshirishadi deb o'ylayman, umid qilaman. Farhod aka, katta rahmat mazmunli suhbat uchun. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'taman, Amerika ovozining bugungi suhbatdoshi Farhod Og'amboyev edi. Farhod aka 10 yil davomida Wall Streetda faoliyat yuritadi va jahonning rivojlanayotgan mamlakatlari bo'yicha iqtisodchi hamda banker. Va bugungi suhbatimiz Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lib o'tgan saylovlarning Wall Streetga ta'siri atrofida bo'ldi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Amerika ovozi sahifasida saylovlar xususidagi batafsil ma'lumotlar va maqolalarimiz bilan ham tanishib borishlaringiz mumkin. Yana efir orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.